sog'inganlar. Xush kelibsizlar. Yaxshi o'tirsizlar, charchamasdan. Muhimi, mana 3-4 kundan keyin yurtimizga yangi yil ham kirib kelar ekan. Yangi yil ajoyib bayram. Hammamiz mazza qilib oilamiz davrasida, to'kin sochinlikda, bola-chaqalar bilan, do'stlar bilan yangi yilni kutib o'tiramiz, xudo xolasa. Lekin qaraylikki, oramizda bir jamiyatimizda shunaqa bir soha vakillari bor ekan. Na bayram bo'lsin, na tug'ilgan kun, kunni kunga, tunni tunga ulab, tinmasdan har doim o'zlarini sohalarda, ishlarda bo'lishar ekan. Aynan shunday soha vakillaridan biri bu shifokorlardir. Yig'ilish yana. Jonga deyishim. Maylis, bayram oldi ham maylis. Juda jonga deyishim maylis. Xo'sh. Hamma yig'ildimi? Bilasizlarmi? Men sizlarni bu yerga yig'ishimdan maqsad. Men shu shahardagi tanishlarimning gapiga kirib, bizani shaharimizdagi hamma tabiblarni yig'ib kelib, xususiy klinika ochganimda sizlarni orqangizdan hech qanaqa shikoyat eshitmayman degan umidda edim. Lekin afsuski hammalarni orqangizdan gap eshitirish jonga tegdi, to'g'risi. O'shaning uchun bugun majlis qilishga qaror qildim. Mana misol uchun nevropatolog Turunina. Baqira, sal oldingi bemor kelib, men mashina haydasam boshim aylanadi degan ekan. Sen nima qilding? Mashinani o'zim nomiga aforma etib qoldim. Sen kallayın cahide mi? Ha, cahide kallam. Ayağın cahide mi? Ayağım hem cahide. Sen beçerene asabiyin cahide mi? Sen o zeyni bitti nevropatologu kursat orga, hamı? Böl, ertek o zeyni yazılı koyar mı? Yok, ben düşünmeyim ben de maşinar sana. De, sen o şey bimara maşinasını o zeyni namenge otkızgenin bilen. Nümege sen erişmakçı bul, deyin. Doğladım ben onu. Kanak kılıp. Böl, maşina haydasam başım aylanadı durdu. Maşinasını op koydum, şimdi başım aylanmaydı, hiç katta aylanmaydı. O, anketasını nümede yazdıysan? Anketasını... Tashxis yozib berdim. Nima deb tashxis yozding? Qani ayt menga? Oddiy tashxis. Oddiy tashxis? Men hozir o'qib beraman mana, eshitib ko'ringlar mana. Oldi krilo pachao, almashtirish kerak, kapoti ham pachao bo'lgan, qirilgan, balonlari lisi bo'yapti deb yozib qo'yibdi. Orqa balon vashi lisi degan. Yo'q, joyinga. O'tir. O'zi bitta men o'ylayapman shu klinikani ko'klarga ko'taramiz, zo'r bo'lish kerak deb. Lekin oraylarda mana, o'zingiz o'ylab ko'ringlar, klinikamizga kelgan bemorlarga maishiy xizmatlarni ko'rsatishimiz kerak. Klinikamizga og'ir bemorlar keladi, yura olmaydigan bemorlar keladi. O'shanga men maxsus aravachalar olib kelganman. Lekin oraylarda o'tirgan qanaqadir mavlonovga o'xshagan sanitarlar o'sha bemorlarni palatasiga olib borib, kirapini olayotgan ekan. Yo'q, mashiya? Ko'raningmi? Uyat, fu sizga. Ha, oldin sizlar eshitdinglar? Ha, aravachani arendaga bergandi. Rostami? Ha, uyat fu sizga. Ya, jamatar joyinda. Ya, men bergan bo'lsam suxoyga berganman. Yo, sen menga bitta narsani aytgin. O'tgan kuni 3-etajdagi 9-chi palatadagi bemor oyog'i spitsa qilingan, bir yog'i gips qilingan, yura olmaydi u. Sen nimaga uni fizioterapiyaga olib bormading aravada? Yo'lanmas edi. Keyin ichkariga kiramiz dedi, aylanish bo'lib qolar ekan. O'tir. Ha. Lekin xursandchilik tomonlari bor, xudoga shukr. Bormi? Xursandchilik tomonlari bor. Yaxshi. Masalaga aytsam, 4 kun oldin mana bizani shifokonamizga, mana klinikamizga yangi hamshira keldilar, Zamiraxon, olqishlab qo'yishingiz mumkin. Ruxsat bersangiz, men bitta o'zim olqishlab qo'ysam. O'tir. Hammamiz olqishlay uramiz. Ha. Zamiraxon, bilasizmi, hozir u yoqqa bu yoqqa o'tdingiz, lekin men sizga bitta narsa aytib qo'yay. Bizani klinikamiz hududida bemorlarni oldiga kirib o'tganingizda koridorlardachi xalat kiyib yuring, xo'pmi? Voy, men har doim xalatda yuraman-ku. Kechirasiz, Zamiraxon. Banniy xalat? Bizani kiyadigan xalat emas. Unisiga mana xirurgimiz aytdi, ana kuni operatsiya xonasiga maskasiz kiribsiz. To'g'ri. Nimaga? Men maska kiygan edim. Ha, maska kiygan edingiz, maska kiygan edingiz. Mickey Mouse maskasini kiritdilar. Yana bandi xalatda. Ikkinchi ko'rmay, tushundingizmi? O'tiring joyingizga. Lekin hammalardan kutgan edim u, mana stomatologdan kutmagan edim. Stomatolog! Turun, Nina. Stomatolog!
Siz? Siz. Tish doktor deb aytasiz. Fatulla. Tish doktor demaysizmi? Ey, to'g'ri qildim. Stomatolog siz yangi ishchi ketdimi deb o'ylayman. Yetib qo'yadi, biroqiz. Mana qaragin. Sen umuman hiç gap eşittirmesiydin sen ey. Nima kishini toza qilarding ku. Ana kuni bemor kelgan ekan. Tishidan sanga haligi etdimi tishim og'riyapti dedimi? Ha, etdi. Nimaga olti tishini olib tashlading? Nima edi? Avul orqasi og'riyotgan ekan u. Orqasi? Ha? A menga tishim og'riyapti dedi-yu. Fatxullayev, orqa tishiga plomba qo'yish kerak bo'lgan bemorni nimaga oldidagi olti tishini olib tashladi? Ey, shunaqa demaysizmi? A men uni orqasidagi tishini ko'rish uchun bunday chiroq tushiraman desam, oldidagi tish xalaqit qildi. O'shanga vaqtincha olib turdim uni men. Berib yuboraman uni. Ey, men har kuni undan gap eshitirish jonimga tegib ketdi. Tishlarni qaytarib ber. Oltin bo'lganicha olgan ekansan deb tilla tish ekan-a? Ha? Qaytarib ber. Yo'q, qaytarib beraman, qaytarib beraman. Hozir qaytarib berasan. Hozir. Xo'p, xo'p. Mana. 24 ta klient kelishdi, hammasi bor. O'y, menga qarab, men qolgan 18 ta klientga nima deyman? Shu kichkinagina persinchamni ham ko'ra olmaysizlar, xo'pmi? Men qolgan 7 tasiga nima deyman? Ha? Zamiraxon taqib kelaymi deysiz? Yeching iltimos, yeching bering shuni. Yech bering mana. Tovba qildim. O'rib keldim sizdan. Bayaqara ikkinchi qaytarilmasin, tushundingmi? Shundoq ham boshqa qaytarib berilmaydi. O'tir. Ha, keyin mana qaranglar. 12-chi palatadan kim paynet ochib oldi? Sen. Nima 12-chi palatadan paynet ochding? Boshqa xonalarda rezetka yo'q ekan. Ha, siz aqllisiz, ha? O'zi nima esan bitta oyog'inga tapchi kelibdi, sen krasovka kiyib olding, tushunmadim. Ha? Qana doktorsiz? Ob-havo ma'lumotini ko'rdingizmi ertalab? Ha? Aytdi, ba'zi bir joylarda quyosh chiqar ekan, ba'zi bir joylar yomg'ir yog'ar ekan. Qor yog'sa nima qilasiz? Ay, yog'masa-chi? Ko'rmayapsizmi, bir poyini olib olganman. Shu narsalarni olgandan ko'ra boshingga kiysang bo'lmaydimi? Mashinadaman-ku. A, unaqada buni nima qilasan olib? Mashinamni usti ochiqda, kabriolet yuraman. Uy, sal jindi qo'rasan, o'tir joyingga. Uni ustiga men hozir chidolmaydigan narsam bor. Yo'q, to'g'risi bitta men o'ylashim kerak bu klinikani obro'sini. Amerikada ishlab kelgan odamni oldim, to'g'rimi? Tez yordam mashinasiga shopir qilib. Ha? Amerikada ishlab kelgan, ha? To'g'rimi? Ana kuni betonkada Kamaz bilan Lacetti urilgan ekan. Ha? Kimdir navbatchilikda shopirga inglizchasiga manzilni tushuntiribdi-da, umuman boshqa qilib ketib qopti shopir. Yo'q. Qani o'sha tarjima? Yo'q. Ha? Qani o'sha tarjima? Qani? Tarjima. Yes. Mamda chiq. Mamda chiq. Good morning. Nima good morning? Today is 26 December. Sen shopirga nima deb tushundirding menga klinikamizni? Good. Oh, senga gapiryapman. Unga nima deb tushuntirding? Telefonda nima deb tushuntirding? Perekroska. Kamaz Lacetti. Buf. Hop. Wi wi wi. Va menga qara. Wi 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 nima u? Yo, o'zbekcha wi wi emas, inglizcha wi wi. Hop, hop, hop. Ambulanse. Ambulanse. Keyinchi. Bemor ortilgan. Tez yordam. Tez yordam deyilmaydi. Nima deyiladi? Farsash help. Hop, keyinchi. Qizil chiroq. Radar. Gai. Okay. Hop. Перекрос разворот. А. Найти горбальница. Security Yopo. Munkumas. Glavrach bar. Фу.
Reanimation, Kaplanitsa and Morg. Kim Morg? Morg. Security. Security. Tekshiruvchilar kelgan, glavrach urishgan, glavrach doktorlar yig'ib bir haftadan beri security. Ma tushunmayman. Tuppa tuzu inglizchasiga tushuntiribsan unga. Nima uchun tushunmagan ekan, ha? Zen. To be continued. Ha. Help me. Sink me. Kel, hozir oxirgi masala qoldi. Baxtiyor, menga qaragin. Sen bana hali kaçı oluyordun, kaçı kaytarı verirsen? Şu kaçız bilen bemar geliyordu, apendisit bu, operasyon kıldı. Hayol bilen kaçı bemar içine kopket koptu. Şu bir haftadan ki tekşiruya geliyordu, kaytarı verir ama benim içine. Sarı kelleyi coydu ama bu bemar izgirt kaçı bilen kanakı yürüyordu bir hafta. Ya doğrusu, keçiresiyle izgirt kaçı, başka balabatlar hamaz can getirdi. Hürmetli hamkasıyla, bana bin bar keçiriyle, lakin ben bu işhanede başka işlemi, ben ketemem. Ne? Ya şimdi doğrusu, bu klinikeden aldım ben bir katar klinikeyle de işlegen ben, lakin birinci madde karı oldan şunca gap iştişim ben, bu mal. What? Security. Rockin' around, Christmas tree at the Christmas party hop.